Assalamu alaykum, hurmatli obunachilar va kanalimiz mehmonlari. Bugun haftaning payshanba kuni. Bugun biz sizlarga remont haqida bo'ladi videomiz, ya'ni patolog, tunuka patolog haqida. Mana hozir bu xonadonimizda ustalar tugatyapti ishini. Ichkari va tashqarisini kazirovlarda tunuka fon qoqishdi. Mana darvozaxona ham. Hozir keyin narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Qanchadan qoqishdi? Qanchadan yasashib berdi? Mana tashqarisi boshqacha fason, ya'ni alkafon fason. Ustida shokolad divasi bor, karnizi gulli. Mana tarnovlari qoqilgan har xil qilib. Bu darvozaxona faqat o'sha shahmat fason, yulduzchali tekis bo'libdi mana. Ustaklarimiz bitta chicholasi bor ekan, o'shani tugatishyapti. Ichkarisi ham bunaqa. Shahmat fasoni aslan bo'yam. Shahmat fasonmi? Shahmat o'sha to'r burchak. Shahmat fasoni ichkari kazirovlar mana bunday bo'libdi. Boshqacharoq tashqariga qaraganda. 50 kvadrat ketgan. Jami ichkari yu tashqariga 250 kvadrat ichkari yu tashqariga ketibdi mana. 600 ta nima ketgan? 600 dona kubikmi? Yo yulduzchami? 600 dona mana bunaqa shokoladga üstüga maloçni yopishtirilgan list. 600 dona deyapsan ha? 600 dona ketibdi. Aha, ha, 100 dona ko'chaga chiqqan deytamizda. Ustakalarimiz bu itiya deyiladi. Biz tomonlarda endi qolgan viloyatlarda bilmadim nima deyiladi ekan. O'shanchalasi bor-ku, o'shan tugatishyapti mana hozir tarnovdan qo'yishyapti. Sizlar bu ichkari necha chiqqan? Kazirog necha chiqqan? 1 metrga ha nargi tomoni ham ha nargi tomon 120 ekan u ko'rib turgan ha bu tomonlar bu tomonlar 1 metr chiqqan ekan ha mana bu tomoni 120 chiqqan ekan mana bu tomon ham o'sha shahmat fasonda uzunligi necha buni uzunligi 10 necha 15 mi 16 mı? 15 metre ekan. 120 çıkan 15 metre uzunlukta kazirok. Aha. Mana polni shahmat fason. Karnizlari gulli. O bu tomon 1 metre çıkan uzunluğu qancha? 30 metre. A itiyani ham aloqa tekizlab hisoblayapsan? Nima? Itiyani ham tekizlab hisoblayapsanmi deyman? İkiya bilan billa 30 metre deyapsan ha? İkiya bilan billa 30 metre ekan mana. İçkari polni shahmat fason. Bu karnizni metri qanchadan? Karnizni metri qanchadan? Karnizni metri 12 ming so'mdan. Ha, tarno ham kvadratga kirib ketdimi yo metr bemi? Tarno, tarno. Ha, kvadratga qo'shib yubordilar ha? Qalinligi necha sizlarda? 33 ikkalasi hammi? Malochni listimiz ham, shokolad listdan 033 dan. Yasa berishlar qanchadan bo'ldi? Yasa berishlar. Kvadrati, ya'ni ketgan list kvadrati 58 ming dan, ha? Masalan, bir kvadrat list ketgan bo'lsa, o'sha 58 mingga yasa berdilar. U narsa g'edita 070, 080 jiga egallashi mumkin, ha, shundaymi? Aha, mana ketgan listiga 58 ming dedingmi? 58 mingdan yasashib beribdi mana bu shahmat. Tashqari ham shunaqa? Tashqari ham pashti bir xil ekan. Endi buni fasoncha qiyinroq, ha, injiqroq. Ha, rekani hali yonboshlatib vaqt olish uchun olgani uchun bu kvadratincha qimmatroq qoqishibdi. Ya'ni faqat mana ichkari kazirovni o'zini. Qanchadan qoqdilar? 30 mingdan unlashtirib beryapsizlar, 58 mingdan yasa berdilar. O'zlaring ham yasab, ham unlashtirib beryapsizlar-a? Bu boshqa viloyatlarga borib ham ishlayverasizlarmi? Ha? Vaqtga qarab. Ha, zakaz tushib qolsa boraverasizlar-a? Zakaz tushib qolsa boraverasizlar. Xo'sh, mana ustakalarimiz ishlarichi ko'p ekan. Endi masalan boshqa joylardan ham zakaz tushsa, shu Bog'dod tumanidan tashqari vaqtlarcha cho'zilib ketadi ekan.
kutib tursa, xoq beraveramiz deyapti. Aha, vaqtlarga qarab xohish beraveradi ekan. Buni qancha 30 mingdan dedingmi? O'nlashtirishsizlar? 30 dan dedingmi buni? Bu 30 dan, darvozaxona 25 dan, ha? Darvozaxona 25 mingdan qoqibdi mana. Hozir tashqarilarni ham ko'rsatamiz. Mana tekis, o'sha shaxmat vason deyishadi, ya'ni kubik. 4 burchak. Mana uning ustiga o'sha yulduzchasi yopishtirilgan. Asosan mana shu yulduzcha chiroyliq turibdi. Ha, u yerda samarez bor. Samarezni ustidan yulduzchani qo'yishib, bekitish qo'yyapti. Samarezni ko'rinmaslik uchun mana birorta ham samarez ko'ringani yo'q. U darvozaxona nechiga necha? Katta ekan. Aha, darvozaning uzunligi 8.20 ekan, eniga 5 metr ekan katta darvoza. Qona. Mana. U tashqarisi mana ko'rsatib o'tdim boshida, boshqacharoq fason, ya'ni alkafon fasonga ustiga shokolad dela qo'yib qo'ygan. Mana. Tashqari necha chiqqan? 60. Uzunligi necha? Uzunligi? Mana bu tomon tekis, o'sha hech qanaqa ortiqcha itiyo yo'q, mana tekis. 60 chiqqan ekan, bu darvozaxonagacha 20 metr ekan. Mana mana darvozadan 40 gacha. 20 metr, 60 chiqqan. O'sha darvozaxonadan keyin dalishimi it uyalarsiz 14 metr ekan. Ya'ni it uyani tevaga ko'tarilib tushganini hisoblashib aytib bera olmadi. Mana bu tomon 14 metr ekan mana. It uyalarni ham chiroyli qilib, cho'pkilab qoqishib beribdi. Mana tarnovlarni ham to'rtburchadan qilib qo'yibdi. Turbalar deganim. Suv tushadigan joylarni. Hozir videoda yaxshi ko'rinmayapti. Mana. Adresda eslatib o'tamiz. Farg'ona viloyati Bog'dod tumanidan bo'lyapti. Bu tomoni mana 10 metr ekan. Bu ham 60 chiqqan. Karnizlar 12 mingdan. Patolog 58 mingdan 0.30 uchun tayyorlashib beribdi. Ya'ni bukishib qoqish holatiga keltirib beribdi. Tarnov ham o'shancha kirib ketgan. Ya'ni o'sha tarnovni ham kvadratga qo'shib yuborgan 58 mingdan. Tarnovni qalinligi o'sha 0.33 ham. Mana bu tashqarini 25 ming so'mdan qoqishibdi. Ichkarini 30 mingdan qoqishibdi. Darvozaxonani ham 25 mingdan qoqishibdi mana. Ya'ni nimasiga qarabda, qilgan mehnatlariga qarab. Buni o'sha rekani totadi, tekizlab qoqishadi. U darvozaxona nima kazir o'tkizcha ingichka vaqt ko'p bo'lganicha qimmatroq ekan mana. Usta o'pda ancha bor, shu bir 8-9 yildan beri o'rnashtiradi. Birinchi chiqqandan boshlab, ya'ni biz territoriyada o'rnashtirib, yaqinda stanovlarni sotib oldi, o'zlari yasashib endi o'rnashtirishyapti. Undan oldin boshqa joydan sotib olishardi. Ya'ni uydagi sotib oladi, o'rnashtirish berishardi. Mana chaklari vaqti zo'r qoqqan. Hech qanaqa nima deydi, ortiqcha nima deydi. Yashiruvchi kashaklar yo'q demoqchiman-da. Ustalar ishi zo'r, lekin o'rtadan uchala itiyo ham bir xil chiqqan. Mana o'rtada hammasinikida chiroyli boshlangan. Ustabega jami nech metr ekan ketdi? 800 metr nechiga necha? 2.5ga 4. 800 metr ekan ketibdi. Mana u qanchadan olding narxini? Rekan narx. 3800 dan rekani olishibdi, ya'ni patolog rekasini. 800 metr ekan ketibdi. Hali qora samarezdan nechi kilo ketdi? Aha, bega qora samarezdan 1.9 qora samarezdan necha kilo? 4 kilo deding, ha? 4 kilo. Keyin shokolad samarezchi. Shokolad rangli samarezlar. Semichka. Necha kilo? 1.5 kilo jigar rang, malosh necha? Yarim kilo. Ya 2 kilo ketibdi-da. Ular narxlari qanchadan? Rangli sam Ranglar 45 ming so'mdan olishibdi mana.
30 bin sumdan korasamar izler akan. Bana. Usta bunu baba da mesela kokkanı vaktlan bulmasa tünka fonunu özü neyse verir orasılara. Bana usta kendimiz baba da vaktları mesela az işli zekezleri kılıp kutup duraman isteyeniz halka verir. Lekin kim geldir sıroşni kere kılıp olsa tünka fonunu özün teyirle verir orada mesela ustayız kalkıydıgan usta topsayız bu oldu. Bu tünka fonunu bıkıp razmirlerini okusayız teyirle verirdi. Şu ustayız özü unlaştırıp verir orada bana. Bir uğradı. Ne ömür deti var şimdi? Neçilik? 90? Ha? 93. 93'lük aha. 977. 17-13'lük alaka kaçık orasılar. Hoş. İkinci rakamı. Birinci işlemesi ikinci. 90'lık. 588. 95. 02'lük alaka kaçık orasılar bana. Asasen o şey ikinci nömrü köprü ağışlıydı. Kimga tunikafon kerak bo'lsa, tunikafon qoqish kerak bo'lsa, bu raqamlar qoldirdik. Agar stanoklar kerak bo'lsa, stanoklar ham bor. Komplektga 26 mingdan 35 minggacha. Xolasalang donabilar ham sotilaveradi, masalan, qaytis alohida 4 million. Keyin o'sha 4 metrlik stanok alohida masalan 18 million, 17 million. Burchak kesiladiganlar 800 ming so'mdan. Yani hemen özün narxı var. Lekin komplektga o'sha olganingizga nisbatan mesela bir komplekt oladigan bo'lsangiz 27 milyon, 28 milyon, 35 milyongacha. Yani qo'shimchalarni qo'shib olsangiz. Hali boshqacharoq mesela g'ishtin fason yoki area fason chiqarmoqchi bo'lsangiz, ular alohida boshqa narxda sotiladi. Mana aloqaga chiqinglar, kimga tunikafon xizmat kerak bo'lsa, desa berish yoki o'rnatish. Вообще зор чыкты деген. Достар, видеомыз жаққан болса лайк, жоқмаған болса дизлайк қойып, өзіңіз пікіріңізді комментарияда қалдырышыңыз мүмкін. Хата ва кемшіліктер болса үзір сұраймыз. Ха-ха-ха, чынарлы. Енді бетті аз тарнауды 10 000 сомнан ұнатшы яқтың. Бетті аз енді квадрат шекіріп кеткен, а? Квадрат шекіріп кеткен ма? Ha. Aha, tushunarli. Jami necha kvadrat ketdi mashinaga? Ichkari yu tashqari. 250. 250 kvadrat ketdi, ha? Ana qilaman tashqarida kubiklardan. Qaysi kubiklardan? Ha, tashqari jigar rangdan, ha? Ha, tashqaridagi jigar rangdan tashqari, kim o yulduzchalardan tashqari? Aslan, o yulduzchalardan tashqari? Mana bu kichkina yulduzchalardan tashqari, keyin tashqarida hozir ko'rsatamiz. Kubik. Nechiga necha u? 20 ga 10 mi? Ha? 20 ga 10 mi kubigim? Tashqaridagi? Jami 250 kvadrat deding, ha? Aslan? 250 kvadrat, kanizdan tashqari, kimo yulduzchalardan tashqari. Keyin hozir mana tashqarida ko'rsataman. 250 kvadrat. Mana bu jigar rang 20 ga 28. Şunusundan taşkarı 250 kvadrat kesildi bana içkari yu taşkarı gel. Bana. Bu kança oldu cami kiyin? Ha cami hazırı ekelen ustakalarımız bilmiydiken, üdüge sapkan egen. Tünika fondu cami kvadrat sunması? 18 milyon 500 bin son bu oldu. Hemme yok mu? Kerniz, tarnu, ramı samarayız geçen. 18 milyon 500 bin so'm. Ha. Mana shu yerga ketgan listi, samarezi, o'sha listini o'zi 18 milyon 500 bin so'm bo'libdi. Xizmat haqqi qancha bo'lyapti? Qancha? 9 million. Xizmat haqqisi shu yerda mana shunda unlashtirib berish. Faqat tunika fondi o'zi, ha? Aha, gipsokarton. Yo boshqa ish ham qilinadimi? Gipsokartonlar. Qaysi gipsokarton? Ha, mana gipsokarton, ya'ni ikkala qosh. Darvozaxonaning bu tomoni. İha oyvonni qoshlarini ham qildi, ya'ni unlashtirishibdi. Buni kim mana bu? Kim tashqarida bor? Qancha bo'ldi xizmat haqi? 9 million. 9 million, ha? 9 millionga unlashtirishibdi mana. Usta haqi 9 million so'm. Mana bu gipsa kartonlarni ham qo'shdi. Bu tomoni, narigi tomoni, keyin oyvonda yana bekitgan joylari bor ekan. Jami summa usta haqisi
9 milyon son boktu. Yaxşı. Ana, hurmatlı obunachilar, qoldan kelgancha video syomka qildik. Xato va kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz.